Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Bugun Namangan avtomashina bozoriga keldik. Sizlar uchun Damas Labo, Koreys Labo, yangi Labo so'ragan obunachilarimizga mana narx-navolarni tanishtirgani yetib keldik. Bugungi sanamiz o'rtada 7-aprel hafta kuniga yakshanba. Ko'rib turibsizlar bozor holatini. Uje soat 7-8-9 atrofida. Soat ham necha bo'ldi ekan hozir? 9:30 bo'libdi, o'rtoqlar. 9:30 holatni mana ko'rib turibsizlar, bozor ancha nima deydi, savdolar tushib ketgan. Agarda mana sizlarda ham sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin. Mana bozorga olib kelib, bor to'lab bu yerda issiqda o'tir qilmaysiz. Uydan shunday onlayn rasmini, videosini tashlab berasiz, reklama qilib beramiz. Klientlar telefon qilishadi, uyingizga borib olib ketaveradi, o'rtoqlar. Uning uchun mana shu tepadagi raqamlarga murojaat qila olasiz. I Telegram kanal ham ochganmiz. Telegram kanalimiz Oybek Uz, pastki chiziqcha avto e'lon desangiz, Telegram kanalimizdan chiqib keladi. Shunga o'tib obuna qo'ysangiz, shu bozorga chiqmayotgan avtomashinalarimizni Telegram kanalimizda kuzatib borishlaringiz mumkin, o'rtoqlar. Mana tayyor 23-lari ham chiqibdi. 8000 atrofida kelishtirib beraman deyapti. Tayyor mana. Xo'p, mana bu tomonda koreyskilarimizni ham oldik. Xullas, videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib boraverasizlar. Boshladik umuman. Qani bismillah deb o'rtoqlar, videomizni boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek 2024 yangi Labo so'ragan bo'lasizlarimizga mana zavoddan chiqib kelgan aka. Yangi zavoddan qanday chiqamiz? Shunday turibdi. Ko'rishinglar mumkin, narxini o'rtoqlar 8,5 ming kami bor deb baho chiqyapti. Mana ko'rishinglar mumkin, 53 km yo'l yuribdi, xolos. Yangi. Qiziqqanlar bo'lsa, hozir telefon nomerlarini qo'yib ketamiz. Telefonlashib xarid qilib olasizlar. Xo'p. Qandaylar? Xo'p, paket narxi 8,5 ming km beramiz. Ha? Oxiri taqilgani 83 ga beramiz. Oxiri? Hujjatlar muammosi yo'q, ha? Bo'ldi, o'rtoqlar, oxiri 8300 naq sanagan mana 24 0 probekda olaverasizlar. Telefon raqamingiz 91lik 347 90 00 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqasizlar. Necha kun bo'ldi aka chiqqaniga? 29-chi kuni chiqqan. 29-chi kuni chiqdi, o'rtoqlar. Marqul kelsa. Mart 29-ida. Hali hech qancha bo'lmoqda, boshqa. Bo'ldi, yaxshi. Ke bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p. Ketdigan o'rtoqlar mana bu tomonda. Damas Labo, shunga o'xshash avtomobillarimizni ham ko'rsatib o'tiramiz. Xo'p, mana nima ko'rayapti? Aka sizlardanmi bu? Yo'q, bu. Necha yil? 2009 bo'ldi. Ha, 5-tasi sizdan. 2009 manash, ha? Tayyor, tentlari bilan. 2006. Energiya 2009. 2009, 2006, 2009. Ha, uni o'limizdan 96 22 kubul bosilgan. 96 22 kubul kuzib bosilganidan, ha? Xo'p, demak, variant Viber bor. Ha. Narxlari necha pul bo'lyapti, aka? Bu tayyormi bizga ko'raylikchi? Tentlilarini 6000 dan tushib beramiz. 6000 dan tushib beramiz. Hamma yog'i joyida. Ishga tayyor, aka. Dizaynlanmadi. Ana, zigzaglarni bir qator ko'rsatib qo'yaylikchi, urqoq. Xo'p, balonlari yangi, mana o'rtoqlar, balonlar yangi ekan. Salonlarni ham to'plab qo'yibsizlar, ha? Chexollarni qaranglar, zo'ridan bu pataloglargacha lilolin bo'lgan, ha? Mana. Magnetofon kolonkalarimiz acha bor. Yap yo'q. Shunga bo'lganmi? Ha, mushti polni shunga bo'lgan, o'rtoqlar, ramalar. Ko'kka ham ko'raman. Mana yerda ham zo'rdi, mana bo'lmaydi. Mana ko'kda ham. Tumbalarni ko'rsatib beraylik. Mana ko'ringlar. O, yap yo'q. Motorlari yaxshimi? Benzin yuradi. Benzin, metan yuryapti. Karobka mos ovoz yo'q, ha? Yo'q, hop. 65-lik temir, ha? Temir bo'lgan, yangi. Hop, mana tayyor yangi tentlar bilan ekan. Zapaskalarimizgacha bor ekan, ha? 6 dan tushib beramizmi? Buni tushib beramiz 6 dan. Nech pul qilib beramiz buni? Obunachilarimizga. Bulishni ochish kerak, 56 dan beramiz. Oxir, ha? Taqalgan o'rtoqlar 56. 2009 55 ga beramiz. 2009. Shunga qilib qo'yilgan ekan, ha? Ha, tunka qilingan. Ha, tunka.
Tent portiga ruxsati bormi? Ha, bor. Xo'p, buni mana oqinishi ekan. 301 xilda 2006 yil, bu ham o'sha shunaqda. Ha? Shunaqda o'rtoqlar. Variantga kelishamiz. Bu variant qancha ekan? 3000 pul bor odamga kelib beraylamiz. Qancha? 1 yilgacha. 1 yilgacha. Nasiya va variantga kelishamiz. Nasiya savdoga. Bo'ldi. O'zim nomimda 5 desam. Beshalasi ham o'rtoqlar akamizning nomida ekan, Nasiya savdoga ham 3000 puli borga 1 yilgacha qilib beraveramiz deyapti. O'zlari usta ekan. Kelib, ko'rib, mana xohlagan ustasini olib kelib tekshirib olaveradi. Ko'rsatib olaveradi. Xohlasanglar mana tentli, xohlasanglar mana bu tomonda tentsizligi ham bor. Bular ham hammasi usulinli bo'lgan aka, 1.5 tonnaga javob ha bular ha. Xo'p, 1 oy 2 oy mingandan keyin shaldirab hali ichib ketmaydi ha. Zavodskoy eshik. Ana shuni kuzib bosilgani qaysi mana bu da? Xo'p, 23 kuzib bosilganmi? Yo'q, 22. Ha, 22 kuzib bosilgan. Motor korobkalari yaxshi. Ha, motorlar zo'rlaydi. Nechi pul bu? Buni narx. Puli qular 48 laga beriladi. 48 ga? Biz bozor turamiz, o'zi muxlislar ham qarab turishibdi. 4800. O'rtoqlar 4800 ga beraveramiz deyapti. Tent portiga ruxsat bormi buni? Bor, ha? Xo'p, metanimiz bor. Motor korobka hadoy mos. Javob. Benzinni ham yuradi. Ek gap yo'q. Ha, yaxshi. Telefon raqamingiz nechi edi? 99. 99lik 368. 50 00 raqamiga do'stlar mana aloqa chiqarsa, oxiri taqilgan 4800 bo'lsa, beraveraman deyapti. Mana ko'ringlar. Akamizga serapaga olasiz, tentli olasiz, mana bundoqlar kuzib bosilganlardan ham bor. Aka bozorsiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p. Ketdik. Bo'ldi, ko'ramiz. Koreyskimi, Damaslabimi? Koreyadan kelgan. Koreyadan kelgani. Xo'p, aylandi Koreys. Ha, necha yili? 2004. Qancha yurgan? Yurgan endi, mana qancha gap, 400 ming. Ko'raylikchi. Damaslabi. Damaslabimi? Koreyskiga o'zi qilib qo'yibdi-da. O, qaranglar, patsvet qilib, o'nglar, qaranglar. Chexullar dema, lelolilar bo'pti, choklarimiz joyda. Mana, bir qator ko'rib olasizlar. Xo'p, motor korobkalari qanaqa ekan? Nechinchi yilgi? 2014 yilgi Damasimiz. Ha, 2004. Ha, 2004 yilgi Damasimiz. Kesib tayyorlangan variantidan o'rtoqlar. Xo'p, mana karis yozuvchilar, qayerdan oldingizlar? Bu sandiqchasi ham bor ekan-a, akkumulyatorni mobodo ebayga qo'yib ketganda urib ketmaydi-a. Mana orqa balonlarimiz metandami? Yo'q, propan degan. Gap yo'q. Mana tentlarni ham ko'ringlar. Yangi tentlari, taglari tunika bo'lgan ekan-a. U portishkani ham boshlab boplabsiz-a. Orqani ham bemalol yuklardi. Ko'rib ketaveramiz ekan. Ey, malades. Mana bunaqa haligilargacha qo'pishkanni qaranglar. Voy voy, malades. Aka qancha yuryapti buni? Propanda yurib ko'rdingizmi yo? Yo'q, yurib ko'rmadim. Hali yurib ko'rmadingiz. Nechi pul baho so'rayapsiz bunga? 6000. Kechirib beramizmi? Hech pul qilib beramiz obunachilarga. 200 so'm yuramiz. Siz olmadingiz-da, yana ko'proq o'tib beraman. Xo'p. 500 atrofida bitadimi? Cha balandmi? Bering, naqqa obunachilarga bir duo qilib minitsin. Baraka topishsin. O'tsa qo'ssa beramiz ha. Bo'ldi, Oybekjon kanalidan ko'rdim aka, shu mashinangiz menga yoqdi desa, tushib berasiz obunachilarga. Bo'ldi, telefon raqamingiz? 93. 93lik 495. 92. 92 raqamiga do'stlar aloqaga chiqursa, hujjatda muammo bo'lmaydimi? Muammosi yo'q ha. Hammasi bo'laveradi. Ha, bo'ldi. Do'stlar, mana ma'qul kelsa, akaga aloqaga chiqaverasiz. Aka bozorchi bo'lsangiz, salomat bo'ling. Xo'p. Ketdik endi. Navbatdagi labolarimizga o'tib boraveramiz, do'stlar. Bozor avjida. Xo'p, menimcha bozor az. Mana kimdan bu? Sizlardan? Sizlardan shikla. Bu ishdan chiqib ketdi odam.
Так, бурим корейский ушат пошли. Игалар бүгүндө бул ям койуп кетердик ама. Лекин кызыктым мен. Бул ям ошо арги менен пашты бир кыл экен лекин. Так, оп кеттик. Ар таманды көрөйлүк. Базар азыр авжида башланды. Мен автоманда 23-24 доллар ам бар экен. Отолор азыркы күндө 24 ак рангдагы лаблаларыбыз. Хоп, 8300 дан сатылыпты экен. Сладамда акебе? 23 ме 24 ме? 24, 24. 24 канча? 24 8600 кем бар. 8600 кем бар? 23 ака бу. Хоп. 8800 кем бар? Күнүкелер болду да бунда. Резинкелер коюшуптур орталар кошумча мана. Хоп, яна неме болган бунда? Qani bitta salonni ko'raylik-chi? Yo'q, salonda o'zgarish yo'q. Qancha yurdi ekan? 812 km yo'l yuribdi. Xo'p. Mana, tent portiga ruxsat hali olinmagan-a? Aynan. O'sha parafon bo'ladi. Olinadi. Beraveradi o'zimga. Nech pul qilib beramiz, amaki? Beraveradi. 8600 kim bordi tu? Aha. Taqalgan. 83 yurish tu. 83. Barakasiga chub-chub o'tiram berasiz. Yo'q, bo'lgan. Oxirimi? Ha, bo'ldi. O'rtoqlar, oxiri taqalgan narxini aytyapmiz. O'rtoqlar, undan pastiga bo'lmasa ekan, bo'lar, shu 83 bo'lsa, mana olib ketaversin, ha. Faqat narxmi? Yo'q. Yetmay qolganigachi bir. Variantga qilib beraman. Buni bank berib olsin. Ha, bo'ldi. Variantga bor, lekin, ha. Bo'ldi, ustoz, mana ko'ringlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar. Va tayyori nech pul? Tayyor 8800 kerak bo'ldi. Metan o'rnagan, tunika bo'lgan, rezinka solingan. Tayyor bu, hamma narsa. Ha, chexollari ham bo'lganmi? Leylolinki. Leylol. Ha, chexollari bo'lmagan. Eng asosiysi o'rtalar tunika qoplangan, gaz qo'yilgan, rezinka solingan. Buni nechta qilib beramiz, og'a, taqilganini. 8600 deyapti. 8600? 8.5 qilaylik obunachilarga. Oxiri. Ha. Bu telefon raqamingiz? 90lik. 554 18 77 raqamiga o'rtalar mana 8500 naqd sanaganiga mana berib yuboramiz deyapti. Mana bu tayyor. Yo'q deganlarga mana 8300 zavod turgani, ha? Bo'ldi. Gaz yo'q xolos. Gaz yo'q xolos. Bo'ldi. Aka bozoringizdan salomat bo'linglar. Ketdi endi o'rtoqlar, navbatdagi Xo'p, lavolarimizga o'tib boraveramiz o'rtoqlar. Aka sizami? Necha yillar? 24 mi? Tayyor ekan-da. O'rtoqlar mana ko'ringlar-chi, 24. Tayyor mana. Yagonar bo'lib yurasiz, rangni ham ko'ringlar, ajoyib rangdan. Metan o'rnagan. Ha? Hamma narsa, resor, ana. Xo'p, resorlar ham qo'shilganmi? Qani, necha kilometr yurdi aka bu? 2800 ekan-a. 2800 yurishibdi o'rtoqlar mana ko'ringlarchi tayyor deyapti. Bunaqa kapaklargacha qo'yib qo'yishgan. Yo, anaqa sandiqchalarimiz bor, akkumulyator turib ketmaydi-a. Gazimiz 65-talik temir, ha? Tayyor tent. Mana tayiga rezinkalar tashlashibdi. Yoni algalar bo'lgan. Tunikalar pastlari qoplangan. Aka narxi necha pul bo'lyapti? 9100. Kami bor-a? Nechi pul qilib beramiz aka uni? Naq puli borga. 9 dan tushamizmi? Bo'lishi 9. Ha? Bo'l, hujjatlari joyida. Variantni ham beraman. Qancha oygacha? 1 yilgacha to'lov beraman. 1 yilgacha qancha puli borga? 4000 5000 puli borga 1 yilgacha variant qilib berasiz. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 99. 99lik. 970. 65 40 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqib olasizlar, ma'qul kelsa 24-da. Bo'ldi. Aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p. Sizlardan bu? Qaysi mana? Damaslar bu, ha? Nechi yil aka? 2005. 2005. Yaxshi bo'lgan holat Damas aka. Hali og'darilib ketgan Damas tiklangan bo'lsa, zigzaglari qanaqa? Yaxshi turibdimi?
o'rtoqlar mana zigzaglarni ham bir qator ko'ra olamiz. Motor karavka hadoy moslarimiz yaxshimi? Mustovoz bormi yo'qmi? Mosida. Bilinmaydi-da. Hop, o'x chexolni qaranglar, zo'ridan taqishibdi-da. Chexolni zo'riyu va fotsvet. Lilolilar bo'pti o'rtoqlar, kalonkalarimizgacha bor. Ha, mana nomer sizniki-a. 94lik 678-00-20 raqamiga aloqa chiqib ekansizlar, mobodo ma'qul kelsa. Tunika listlar qoplashib qo'shibdi. Tent bo'tiga ham ruxsati bormi? Bor. Bor-a? Gazimiz bor o'rtoqlar mana. Ko'ringlar-chi. Mana. Narxiga nech pul so'rayapmiz? 5700 degan ekan. 5700 kami bor. Xo'p, 5 ga bo'ladimi? Naq puli borga? 5. Qo'shamizmi? Demak 5 bilan 5.5 orasida bitadi. Naq puli borga. Mobod yetmay qolganigachi. Kelsa bo'ladimi? 3000-4000 puli borga? Bo'ladi. Bo'ldi. Do'stlar, ma'qul kelsa mana mana shu nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bo'ldi, ketdik. Bozorlaydi bo'lsin, sog' bo'linglar. Xo'p. Ketdik. Mana bu kimdan ekan bu? Tak, bu ham Damas Laboshkil. Sizdami aka? Ko'rsak bo'laradimi? Ha, qo'yaylik. Nechi yil aka? 2005. 2005. Damas holati yaxshi bo'lgan. Hali odalib ketgandi. Bir-bir Damas. Ha, hujjatlari bo'lgan. Xo'p, mana o'rtoqlar zigzaglarimizni ko'rib qo'yaylikchi. Xo'p, motor karobka hadoy mos. Motor karobkalari yaxshi. Xiyol jicha bor. Xiyol ovozi bor, ha? Garda benzinda yuradi. Gaz benzinda yuryapti. Mana salon qismi o'rtoqlar ko'rishlar mumkin. Tepada bagajlarimiz ham bor. Mana. Hoppa. Xo'p, yaxshi. Ramalar usulini usulingan ekan. Yettini 1.5 tonnadan ko'tarsa, yuklasak yorilib hali ko'p ketmaydi. Xo'p, 30 yilgacha. Xo'p. Metan, ha? Metan. Tunika bo'lgan ekan, ha? Tent bortlariga ruxsat bor. Nechmi so'rayapsiz bunga? 5800 kam. 5800 tushamiz, ha? 5 atrofida bitadimi? Naq puli borga. 5 tarkabi bor. 5 tarkabi. Demak, 5 bilan 5 yarim orasida bitadi, ha? Naq puli bor. Mobodo pul o'zroqlagacha bir 3000 puli borga. 1-2 oyga yetmay qolganiga. Kelsa bo'ladimi? Hujjatda muammosi yo'q. Bo'ldi. Barterchi ehtiyot. Bateriya yo'q. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik. 357. 357. 44. 94 raqami. Benzinda ham yuryapti. Benzinda ham yuradi. Metan, benzinda yuryapti o'rtoqlar. Tayyor mana tentlari bilan ekan. Ma'qul kelsa aloqaga chiqib ko'rasizlar mana. Oppoq rangdagi. Xo'p, haga bozorni bersiz, salomat bo'ling. Xo'p, ketdik endi mana bu tog'dondiga. O'taylikchi. Voy, mana shuni ham bitta ko'raylikchi. Metan propan ekan shikli. Savdosi ketyaptimi deyman? Mana savdosi bo'lyaptimi deyman? Savdosi ketyaptimi aka? Ha, bo'ldi. Nech pul qilyapsizlar sir bo'lmasa? 6. 6. Bu koreyskimi bu? Koreyski. Koreyski. Yaxshi. 14. Sviti ham chiroyli ekan. Qancha yuribdi? 300 ming. Ishlamas ekan. 300 ming. 290 ming yurgan. 290 ming. Yaxshi. Ham metan ham propan ekan, ha? Yaxshi. Xo'p, nima deymiz? Qancha old qildinglar, bermayapsizlar? Bermayapti. Kim egalari? Sizmi? Qo'shamizmi aka? Anchami yo yaqinmi? Ha, yaqinmi? Bo'ldi. Xudo xolasa bahosi bo'lsa bilib qolasiz. Mana hozir koreyskiga savdosi bo'lyapti ekan do'stlar. Endi savdogarlashmay turib o'rgan degalari hali bo'lsa. Mayli aka, bozorlaringiz bo'lsin, sog' bo'linglar. YouTube'da oybingiz kanal. Yaxshi aka, barakasini bersin. Tak. Koreyskiga shikozlar ko'pdi o'rtoqlar. Koreyskilar savdosiz o'tib ketyapti. Qani? Bu ham Damas Labo. Hozir mana bu tomonga o'taylik, koreyskilardan topamiz. Tak. Devor kelib qoldingizmi? Keldim-da. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ahvollar yaxshimi? Ro'zalar bilan qiynalmang. Bo'ldi, nechi buni? 2008. Damas Labo. Damas Labo.
Xo'p bo'ladi. Qani o'rtoqlar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Damas Labomiz. Xo'p, bitta zigzagini ko'rib olaylik-chi o'rtoqlar. Mana zigzaglari avtomobilimiz yurib turibdi. Metan, propan qanaqa? Metanda. Metan, benzin. Metan benzinda yuryapti. Xo'p, motor, korobka, xadovoy, mos. Chiroyli, go'zal. Mos ovoz bormi? Sal bo'lsa ham yo'q, mana aka. Yo'q, a? Yo'q. Xo'p, yaxshi, zo'r. Tent portiga bora ruxsati. Xo'p. Ramalar 1.5 tondan ko'taraveramiz. Archa balonlargacha qo'yib qo'yishibdi. Xo'p. Gazimiz. Voy, gazimiz siroga qachongacha buni? 28gacha. 28gacha. Demak, hali 4 yil bor ekan, ha? Xotirjam bo'ldi. Xo'p, nech pul so'rayapsiz amaki bunga? Bunda bozor. Pul aqlim beraman. 5000 beraman. 5000 bo'lsa beramiz. 2008 dedingiz aylana. O'rtoqlar mana 5000 bo'lsa berib yuboraman deyapti mana. Labolar narxi menimcha sekin-sekin tushyapti. Unda ancha tushib ham qoldi. 5000 puli borga mana berib yuboraman deyapti. Hozir hujjatni, telefon nomerlarini so'raymiz. Hujjatda muammosi yo'q. Notarisda, lekin tugandan keyin yoki men hisob-kitob qilaman. Bo'ldi. Telefon raqamingiz 94lik. 105. 04 0492 raqamiga mana aloqaga tushsanglar amakimiz manzilda aytishadi, borib, ko'rib, tepasida turib, mana ko'rib, yo'qsa pulni berishaveradi, amaki. Bo'ldi. Amaki bozorni bersin, salomat bo'ling. Salomat inib katta. Xo'p aka, salomat bo'ling. Xo'p aka, rahmat, xo'p. Xo'p, nechchi bilinglar? A, borda, koreyski men qidirib yurdim haldan beri. Charchamay. 2013 koreyski. Qani 2013 koreyski qancha yurdilar bu? 320 ming yurgan. Xo'p, hamma yoq ishlayaptimi? Kontsener, abeslar. Priyomini qo'yib qo'yish kerak anaqasi bilan. Ha, gazi bilan. Ha. Bir qator yozga bir ko'rib olish kerak ekanda kontsenerda. Motor korobka. Motor mos korobkalar yaxshi. Yaxshimi? Ayb kamchiligi yo'qmi? Yo'q, mashinani oladi menadi, shofir kerak, xolos. Mos ovoz bormi yo'qmi? Sal bo'lsa ham yo'qmi? Sal bo'lsa ham, apchiqib bosadi, yo'qsa. Bo'ldi, mana zigzagini udar kaltaklari yo'q-a lekin, ha? Udar kaltaklari yo'q-a? Udar kaltaklari oldilar, toza bo'l. Ikkita sabachon migratsiya. Mana shu do'zda, ha? Ustungi baytgachami bo'lgan. Ikki otarafda bir xil. Bir xil. Xo'p, o'rtoqlar mana salonlari, choklarimiz mana ko'rib olamiz. Shilinganga sepilgan bu yerda. Shilinganga sepilgan mana stoykalarimiz ham bir qator ko'rib qo'yamiz. Xo'p, chexollarimiz zaradnoy turibdi-kana. Leloning ko'vriklarimiz bor. Yurgani qancha dedik? 320 ming. 320 ming. Yo'l bo'ldi. Rama butunmi? Svarka yoroq joylari yo'q, ha? Yo'q, usuniy bo'lgan ramasi. Balonimiz hozircha yurtdirsak bo'lar, qishiga bitta almashtirib olamiz ekan. Zavodskoy tenti bilan, ha? Zavodskoy. Taglari o'rtoqlar tunika bo'lgan mana ko'ringlar. Koreyski tentovkada bu ham, ha? Tentlari ham. Metan propanda, ha? Zavodskoy propanda nechtali bo'ladi? 150 km yuradi. To'xtali ham bo'ladi. 450 km bitta zapravka bilan. Bitta zapravka. Narxi nech pul? Narxi 7300dan o'tib beramiz. 7300dan o'tib beramiz. Xo'p, nech pul qilib beramiz buni? Bog'lasa kelishtirib beramiz, aka. 7 dan tushamiz, ha? 7 dan ozmas o'tib beramiz. Xo'p, qancha bir 6.5 lar atrofida bitadimi? Yo, tepasida bitadi. Tepadami? 6.5 naqqa bo'lmaydi. Yo, naqqa. Faqat naqqa variant bankka chiqmaydi. Yo, faqat naqd pul bilan aloqa chiqasizlar. 6.5 bilan 7 ning orasida bitadi, ha? Xudo xolisa bitadi. Oybekjon kanalidan ko'rdim aka, arzolatib bering deganga tushib beramiz, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Hujjatda muammosi yo'q. Hujjatda muammo, notarius so'raveradi pulni. Bo'ldi, telefon raqamingiz? 97lik 068 068 0404 0404 raqamiga do'stlar, mana aloqa chiqaverasizlar. Koreyski Labo so'roq obunachilarimizga jo'natib qo'yasizlar mana. Bozorni bersin, salomat bo'linglar. Xo'p. Ketdik endi o'rtoqlar. Navbatdagi avtomobillarimizga o'tib boraveramiz. Bir qator koreyskilardan ko'rsatamiz. Endi koreyskilar shu 6 bilan 6.5 atrofida, 6 dan 6.5 dan ancha teparoqda ekan. Yaxshisini olaman siz. Xo'p, ketdik. Bizga koreyski Labo kerak ko'proq. Bo'ldi. Mana mana tomonda bu qatorga o'tdik, o'z mash qatoridan bir qator ko'rib olamiz, keyin tepaga ham chiqamiz. Xo'p. Qaysi biri? 2018 deysizmi? 2018. Zavodskoy. Zavodskoy Labo. Qancha yurdi? Qancha yurdi? 34 ming yurgan. Motor, korobka, mos. Korobkalari zo'r. Mos ovoz bormi yo'qmi? Sal bo'lsa ham. Mos ovozda yo'q.
Yo'q, ha? Xo'p. Balonlarimiz o'rta holatda ekan, ha? Hozircha yurtursak bo'laveradi o'rtoqlar. 234 ming yo'lurga mana radnoy chexolda lelyolin ko'vriklari bor. Stoykalarimiz mana joyda radnoy deb aytishyapti o'rtoqlar, mana ko'rib olamiz. Xo'p. Ana bo'lgan tunikalar qoplanibdi, rezinkalari ham bor o'rtoqlar. Ramalar butun, ha, sarkivar to'ylar yo'q. Sandiqchalarigacha bor ekan. Orqa balonimiz yaxshi ekan orqasi. Xo'p. Gazi bor. Tent bortiga ham ruxsati bormi? Tent bortlariga olamiz ekanda, o'tkazayotganda. Xo'p, narxi nechi bo'lar ekan? Narxi 6800 ga bo'ldi. 6800 kelishtirib beramiz. Sayyorda qilib ayting. Do'xolasi kelishtirib beramiz. Qancha bir yo'lda qilib aytingchi. Siz borku, qulari otsangiz, lekin kelishamiz kelganda. U bepoyda u. O'shanda hozir u hozir eshitgan odam telefon qilishga ham ikkilanib qoladi-da. Sen yo'lda qilib. Sen kelishtirib beramiz, pul so'rab. Oltidan tushamizmi? Tepadami? Tepada. Demak, 6 bilan 6.5 orasida bitadi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 91li. 91 kodi bilan 367 17.08 raqamiga do'stlar, aloqa qo'rsatib, nomingizda, o'zingizda hujjatdan muammo bo'lmaydi. Bo'ldi. O'rtoqlar, devrimiz 3 yilga berilgan. Sardobani mashinasi. Sardobaniki, xo'p. 1 yildan beri mintikamiz, o'zimiz mashinamiz. Xatoylar ham yaxshi. Xudo xolisi, qo'yilgan. Bo'ldi aka, xudo xolisi telefon qilishadi, bir yo'lda qilib berasiz, ha? Xudo xolisi. Xo'p aka, bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Xo'p, mana bu tomonda Koreyskadan bitta to'paylik. Damasla bu. Mana bu kimdan? Sizdami aka bu? Sizdami? Kim ekan buni egasi? Koreys kishilar. Ya damasla bu mumkin, ha? Tak, menimcha damasla bo'lga ham o'xshab ketyapti bu. Egalari yo'q ekanda. Mayli, qani u tomon ko'raylikchi koreyski. Labalardan ko'rsataylik. Xo'sh, endi o'rtoqlarsi nima deydi? Damas labalar o'sha 5 bilan 5.5, 4.5 mingga ham topsangiz bo'ladi. Bozorda shunaqa bo'lyapti. Ko'proq asosan Damas laboyga. Xo'p, mana bu. Mana kareysi topdim. Egasini topdim. Sizdami aka? Ko'rsak bo'laradimi? Ko'rsak bo'laradimi? Nechiga yili? 2015 Koreyski. Ha, 13. 2013 yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar mana Koreyski labomiz. Aka, qancha yurdi bu? 280. 280 ming. Ular kaltaklari yo'qmi? Kraskasi bormi? Xo'p, oldi orqada? Oldi mana shu yerda chiqilar. Bo'ldi. 20-chi yilmi? O'rtoqlar mana ko'rsatib qo'yamiz. Motor karobka xatoylar qanaqa ekan? Yaxshimi? Musa ovoz bormi? Yo'q. Sal bo'lsa ham yo'qmi? Xo'p. Jim. Xo'p bo'ladi. Balonlari, salonlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Aka, konditsioner ham ishlaydimi? Konditsioner. Ko'rsatib olish kerak. Ko'rsatib olish kerak. Xo'p, yaxshi. Xo'p, ramalar o'rtoqlar mana ko'ramiz. Propan i metan. Vox, ana sizlarga nima qanaqasi kerak? Olsak bo'lami? Voy, voy biladi, yomon kuchli ekan mana o'zi. Ha, anasi bor ekanda. O'rtoqlar mana ichkaridan ham ochiladigan qilib qo'shgan ekan, qaranglar. Tunikalar bo'lgan, archuka qo'shib yonlarini mana tepalari. Metan, propan, ekap yo'q. Mana tayyor. Ko'ringlarchi. Injektor motor ha o'ziniki, ha. Narxi nechi bo'lyapti aka? 8.5 ming. Kamaytirib beramiz. Bozor qilishmadimi hali? Yo'q, endi hozir chiqdi. Hozir chiqdingiz. Bu birinchi chiqishi adashmasam. Yo, o'tgan bozor ham chiqqanmi? Hech bo'lmasa chiqdi aka. Sir bo'lmasa. Kirgan. 7.5ga bermadingiz. Qo'shsa beraman. Demak, 7.5 bilan 8 orasida bitadimi? Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Bo'ldi. Hujjatda muammosi yo'q o'rtoqlar. Mana ma'qul kelsa telefon raqamingiz 90. 90lik 375 63 63 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqib olasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'sh, ketiga navbatdagi qatorga ham o'taylikchi, bu tomonda ham bir qator ko'raylik, keyin o'rtoqlar Changan bozoriga o'tamiz. O'sha tomonda Gazel, Isuzu 53lardimiz ham
keyingi videolarimizda ko'rsatib o'tamiz. Tak, bu tomonda. Tak, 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 Damas'lar bu. Koreyskilarimiz kamda nimagadir. Koreyski kam. Tak, Damas'lar burada hamma yoqda. Yo'q, sen. Mana. Yaxshi aslat dehqonimiz kerak. Hoz ko'ramiz. Qolmay aka. Necha kaga yil? 23. 23? Ko'rsatsak bo'laveradimi bu narsalarga? Qani? 23. Qancha yurdi aka bu? 7.5 ming. 7.5 ming yo'l yurdi. Kraskalari tozami? Toza. Xo'p. Bitta Alexa ko'rsa tayyor ekanda ishga menimcha. Meta o'rnagan. Ha, tent o'tlariga ruxsatnoma olib qo'yilgan. Xo'p, bo'ldi. Ishga tayyor edi mana o'rtoqlar ko'ringlarchi 23. Xo'p, yurgani 7500 km yo'l yuribdi mana. Xo'p. Mana haligilargacha qilib qo'yibdi. Gap yo'q. Tagida rezinkalarimiz bor, tunikalar qoplangan. Mana akkumulyator, balonlarimiz, metanimiz 65 talik metan so'rovga ham bo'lsa kerak, yangi qo'yilgan ham menimcha. Gaz baloni ham. 35 ruxsat. 35 yilgacha o'rtoqlar ruxsati bor. Xo'p, narxini ish bilyapti aka? 8300 kelishdilar turamiz. 8323 dedik aylana. Tayyor o'rtoqlar mana. Qancha qilib beramiz? Sal yo'lida qiling, bir obunachilarga beraylik buni egalariga. Bir duo qilib bilmaysizmi? Sezon keldi endi. 8000 atrofida bo'lsa 8000 atrofida kelishtirib beramiz. Faqat narxmi? 5-6 ming puli borga. Yetmay qolganiga bir jumcha ishlab, ikki joyda qilib beraman deganga bo'ladi. Bu telefon raqamingiz 93lik 402 22 26 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqursin. Hujjatda muammosi yo'q, ha? Manzil qayerda ekan? Manzil Yangiqo'rg'onda. Yangiqo'rg'on tumanida. Bo'l, do'stlar, mana ko'ringlar, mana tayyordan so'ragan narsalarimizga olasiz, minasiz. Umuman bir kamchilik yo'q, tayyor. Bir yillik kelindimi? Mana shu yerda. Bo'l.